doimam bunaqasi bo'lavermaydi akalar. 17 ot kuchli sararkali motobloglarimiz endi suv tekin narxlarida. Ko'rib turgan 17 ot kuchli 192 motorli dizelli motoblogimiz suv tekin narxlarda. Narxi arzonligiga qaramasdan undan tashqari bonuslarimiz ham bor. Ukam bonuslar qandoq deganlar uchun agroservis do'koniga kelib qanaqa turdagi motoblog xarid qilishingizdan qat'i nazar ko'rib turgan barabanda aylantirish imkoniyati sizda bo'ladi. Mutlaqo tekinga shu joyini ham unutmaymiz. Shuna kelasizlarda barabanda aylantirasizlar. Qanaqa sovg'a tushishidan qat'iy nazar sovg'alarimiz mana hammasi shu yerda turibdi. Dori apparat deysizmi, motoblokka kartoshka kovlaydigan agatlar, pluglar, xohlaganlarga balgarka tushsa balgarka, shurpa o'rnab bor tushsa shurpa. Qaysi sovg'a tushishidan qat'iy nazar o'sha sovg'ani mutlaqo tekinga beramiz. Mana hozir shurpa o'rnab bor tushyapti. Shurpa o'rnab bordan bitta ko'ramiz akalar. Mana shu shurpa o'rnab bor sizniki bo'lib qolishi mumkin edi agar siz kelib hozir motoblok olganingizda. Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlar. Agroservis do'konimizda yangiliklarni davom etyapmiz akalar. Hoziroq shu videoga bitta laykni bosib turib, kommentga kirib omad deb hoziroq yozib qo'ying va agroservis do'koniga keling. Omadingizni sinab ko'ring akalar. Motoblog ham suv tekin narxlarda, un ustiga yetmaganda tekinga baraba aylantirib 200 mingdan 500 ming 600 minggacha bo'lgan sovg'ani tekinga akalar mutlaqo pul zarblamasdan tekinga yutib olish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi. Shartini hozir ham aytib ketyapman akalar. Shu videoga hoziroq bitta laykni bosib, kommentga kirib omad deb yozib beradigan bo'lsangiz, agroservis do'koniga kelib istalgan turdagi, xohlasangiz gustinitsa, xohlasangiz oddiy motoblog, xohlasangiz salarishni motoblog o'xtarib yurgan bo'lsangiz salarkali motoblog farqi yo'q. Qanaqa turdagi motoblog olishingizdan qat'iy nazar shu motoblogni xarid qilasiz, barabanda aylantirib o'zingizga yutgan sovg'a tushgan sovg'ani tekinga olib ketasiz. Xo'p, hozir motoblogimiz haqida qisqacha ma'lumotini beraman. Motoblogimiz boshda aytdik, narxi suv tekin bo'lib ketdi akalar. 192 17 ot kuchli salarishni motobloglarda atrofda 9.5 milliondan 9 million 8 minggacha bir sotilayotgan bir paytda agroservis do'koni 9 million 9 million 100 ming deb o'tirilmaydi. Narxi atiga 8 million 800 ming so'm. Bundan ham kami bor. Bu to'xtagan narx emas. Bundan ham kamini qilib arzon qilib beramiz. Undan tashqari 5 qatordan 10 qator freza beriladi. 1 yildan garantiyasini yozib beramiz. Ishlatib, tekshirib, yurg'izib qo'lingizga beramiz. O'zingiz shu yerda ishlatib, tekshirib, minib qabul qilib, pulini sanab, xarid qilib, mashinangizga yuklaganingizdan keyin shuna kirasizda barabanda aylantirib, qanaqa sovg'a tushishidan qat'iy nazar 100 minglik sovg'a tushadimi, 500 minglik sovg'a tushadimi? Tushgan sovg'ani prosta tak tekinga shunda mashinaga yuklab ketadigan joyi. Faqatgina sharti hozir akalar bazara qo'yinglar. Bitta layk, kommentga kirib omad deb yozasiz va agroservis do'koniga kelasiz, o'zingiz omadingizni sinab ko'rasiz. Xo'p, motoblogimizni qisqacha ma'lumoti, motorlari 192F motorlari bilan jihozlangan, yoqilg'i turi hamma so'ragan salarkali modeli. Xo'p, akkumulyatorlari katta damazda akkumulyatorlari bilan jihozlangan bo'ladi. Xo'p, yurishlari kalit orqali, xohlaganlarga oldi tomonida zavodnoylarigacha bor, yarimta tortib yuradigan ishlaydigan qilib shu yerda ishlatib, tekshirib, yurg'izib qo'lingizga topshiramiz va o'zingiz ishlatib, tekshirib, minib qabul qilib olasiz. Shuni yana bitta qiziq joyi, xo'p, gaz troslarini, splint troslarini, pat troslarini hamma-hammasini legorovkasini shu yerda 100% qilib beramiz. Shtob uyingizga olib borganingizdan keyin usta oqtarib, faralarini ulatib, gaz troslarini torttirib bo'lmaydi. Shu yerda ustakalarimiz hammasini o'tida qilib, chotki qilib ishlatib, tekshirib, hamma yog'ini chotki qilib qilib beramiz akalar. Xo'p, yoqilg'i turini ham aytib o'tdim. Salarka, salarka balki 5 litrlik soatiga 7-8 grammdan salarka rasxod qilib beradi. Orqa tomonida qishloq xo'jaligi, qishloq xo'jaligiga suv nasos, karcher apparatlari, pompalarda, kartoshka kovlaydiganlarda, undan ham tashqari jatkalarning, jatka xarid qiladigan bo'lsalar ham mana bunaqa jatkalarda ham ulab ishlatsa bo'ladigan joyi. Ko'rib turgan jatkalaringiz ham bemalol tushadi, ulab ishlatsalaring bo'ladi. Motobloglarda assortiment juda ham katta. Qanaqa turdagi motoblog kerak bo'lsa, yoki motoblog uchun arava, yoki katta kichik arava, yoki kartoshka kovlaydigan agregatlari farqi yo'q. Xohlaganlarga rotorni kasilkalari hamma agregatlari bizning do'konimizda 100% mavjud. Xo'p, narxini ham aytib o'tdim. Atiga 8 million 800 ming so'm, daji 9 ot kuchli salarishni motoblogni puliga 17 ot kuchli salarkali motoblog olasiz va undan tashqari tekinga baraban aylantirib, qanaqa sovg'a tushishidan qat'iy nazar xarid olib ketasiz. Tekinga bu sovg'alarimiz hammasi ko'rishlaringizga, hammasini shu yerga oldiraringga terib qo'yganmiz. Dori apparat tushsa dori apparat, kartoshka kovlaydigan tushsa kartoshka kovlaydigan, balgarkalar tushsa balgarka, shurpa o'r tushsa shurpa o'r. Akalar, hammasi yangi mahsulotlar qo'yib bo'lgan. Mana bitta shurpa o'rlarimizni ko'rasizlar.
ilgari sifatlari juda ham zo'r instrumentlarda prostatak tekinga qo'yib bo'lgan shurpollardan ko'ryapsizlar, kelib ishlatib tekshirib yutib olgan narsangizni hamma yo'g'ini qarab oladigan joyi. Batareykalarni ham shurpo yutib oladigan bo'lsangiz, 48 vatlik katta batareykalarni qo'ying. Hattoki akalar metabloglar uchun mana bunaqa neobichni barabanlari, pichoqlari, agat oladiganlariga yutib olishingiz mumkin. Atrofda mana shular ham hozir pulga sotilayotgan bir paytda agroservis do'konida shunday kelib turib, bitta omadingizni sinaysiz, qaysi biri tushishidan qat'iy nazar shunda o'sha sovg'ani olib ketyapsiz. Bu yerda sovg'asi yo'q, sovg'asi yo'q katta edi, o'zi yo'q, hammasi sovg'ali akalar, hammasi sovg'ali. Sovg'alarimiz juda ham ko'p, ko'rishinglar mumkin. Mana hozir ko'rishinglar mumkin, bolgarkaga tushyapti akalar. Bolgarkamiz ham 125 tali yaxshi sifatli bolgarkalardan qo'yib bo'lgan. Xohlasangiz ochilganini olib tekshirib oling, xohlasangiz korobka holda beramiz, bemalol ishlatib tekshirib olishingiz mumkin. Xullas, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, shu barabanni foydalanaman deydiganlar bo'lsa, hoziroq shu videoga bitta like bosib, kommentga kirib omad deb yozing va agroservis do'koniga keling, o'zingiz omadingizni sinab ko'ring. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.